Salom, hurmatli talabalar, demak eshitilyaptimi? İşte Demak, bugungi darsimizda transport inshootlarini loyihalash va qurish fanidan amaliyot darsini o'tamiz. Bu darsda metall ko'prikni loyihalash kursi bo'yicha o'tamiz. İşte sağ Metal ko'prikni loyihalash darsi bo'yicha bu amaliyot mashg'ulotida demak Jira dasturidan foydalangan holda biz metal ko'prikning konstruksiyasini yaratamiz. Endi metal ko'prik deganda metal ko'prikka har xil turlari mavjud. Bitta to'sinli fermalardan tashkil topgan oraliq qurilmalar konstruksiyasini biz bugungi darsda tanlaymiz. To'sinli ko'priklardan iborat deganda bu yerda shaparak tizimli ya'ni skvosnoy ferma deyiladi, ya'ni bu yerda shamol metalni har qismidan o'tib bo'ylamasiga ham ko'ndalangan shamol esib turadigan metal ko'priklar tushuniladi. Bu metal ko'priklar odatda temir yo'llar va avtoyo'llarda ko'pinchalik yoki firmalardan iborat bo'lgan metal ko'priklar yoki splashna stench deymiz, ya'ni yaxlı devorli metal ko'priklar, ya'ni oraliq qurilmalar yaxlı devorli metal ko'priklarga bo'linadi. Bugungi darsda sizlar bilan firmali metal ko'priklarni ko'rib o'tamiz. Firmali metal ko'priklar o'z navbatida qatnov sathiga ko'ra, men sizlarga ozgina qaytarish berib o'taman. Darsda qatnov qismi bo'yicha oraliq qurilmasi ostidan, ustidan, o'rtadan o'tgan hisoblanadi. Ostidan o'tgan oraliq qurilma, ya'ni pastdagi rasmda ko'rib turibsiz, ya'ni transport vositasi, temir yo'l yoki avtomobil yo'llari buni, ya'ni firma asosiy konstruksiyasi pastki tomonidan o'tadi, pastdan. Qatnov qismi o'rtada bo'ladigan bo'lsa, bu chapdagi rasmda ko'rib turibsiz. Bu yerda konstruksiyani o'rta qismidan o'tadi, ya'ni konstruksiyani 3'ten 2 kısmı tepede joylaşken bu işi mümkün yok ki pasta joylaşken bu işi mümkün. Ben sana kol yapsam ise pasta joylaşadı. Katnok kısmıdan kopriklerde transport olsa tepeden otadı ve asosiy konstruksiya pasta kısmında joylaşadı. Bunlarda konstruksiyalar katnok kısmı üstünden bugün konstruksiyalar kaysi vaxtlarda kollanladigan savol kelishi mümkün. Asosan agarda tuproq ko'tarmasi yetarli bo'ladigan bo'lsa, bunaqa joylarda biz qatnov qismi ustidanni qo'llasak bo'ladi. Agar tuproq ko'tarmasi kam bo'ladigan bo'lsa yoki yetarli darajada bo'lmaydigan bo'lsa, biz unda qatnov qismi ustida ostidan bo'lgan tizimlarni qo'llashimiz maqsadga muvofiq hisoblanar ekan. Demak, bu sistemalar mana rasmda buni konstruksiyalarini ko'rishimiz mumkin. Qanday konstruksiyalardan tashkil topar ekan? Demak, bosh firmalardan rasmni bir qismida ko'rib turibsiz, bosh firma. Bitta izli temir yo'lda agar bitta oraliq qurilma bo'ladigan bo'lsa, unda ikkita bosh firmadan iborat bo'lar ekan. Va bundan tashqari bo'ylama balki va ko'ndalang to'sinlardan iborat bo'lar ekan. Oxirgi G D chizmani ko'rib turibsiz. Va ko'prikni qolgan bog'lovchi elementlari pastki poyiz, tepadagi poyiz va mana uchburchak simon firmalardan tashkil topadi dedik. Demak, uchburchak simon yoki poligonaldan ham tashkil topishi mumkin. Poligonalni hosili bilan rasmini ham ko'rib o'tamiz. Mana bunaqa A qismidagi bosh firmalarning sxemasini biz poligonal firmali sxema deb atasak bo'ladi. Pastdagi sxemada bu yerda biz to'g'ri burchakli uchburchak simon poligonal firma to'g'ri burchakli uchburchak simon firmalardan tashkil topgan bosh firmaga misol qilib aytsak bo'ladi. Bundan tashqari raskosadan iborat bo'ladi bosh firma, ya'ni bu yerda ustunlardan iborat bo'ladi, stoyka deymiz va raskosadan. Raskosa 40 yoki 50 gradus burchak ostida joylashadi, ya'ni bu ustunga nisbatan 50 gradus joylashgan bo'lar ekan. Demak,
Bottigi poyezdan tushayotgan yuk rels orqali birinchi bo'lib bo'lima, ya'ni rels mana shu 1520 bo'ladigan bo'lsa, buni tegida bo'lima. Ya'ni bo'lima balki bo'ladi. Shu bo'lima balki orqali ko'ndalang to'sinligi o'tadi yuk. Ko'ndalang to'sin o'z navbatida har bir tomondan uzildi o'z navbatida anaqaga bosh firmani ustunlari va oski va pastki poyezdlarga uzatib berar ekan yukni. Ya'ni buni hozir sizlar bilan mana agarda misol uchun bosh firmani uzili deydigan bo'lsa bu chizmada tuguni deydigan bo'lsa tugunga nimalar kelyapti? Tugunga ikki tomondan gradus ostida raskosda kelyapti, tepa tomondan ustida kelyapti, past tomondan pastki poyezd. Va ko'ndalang ravishda, ko'ndalang ravishda. Ya'ni to'sinni ko'ndalang plitasi kelyapti. Ya'ni ko'ndalang to'sin kelyapti. Ko'ndalang to'sindan yuk tushyapti. Demak, umumiy yukni mana shu bosh firmani asosiy yuk ko'taruvchi qobiliyatga ega bo'lgan bosh firmani pastki elementi. Ya'ni pastki poyisi, pastki bog'lamasi olar ekan. Pastki bog'lama orqali yarim demak, oraliq qurilmani yarmi tomonidan o'ng tarafdagi oraliq tayanchga ketadi va chap tomondagi tayanch qismlariga yuklar o'tar ekan. Shu yergacha tushunarli bo'ldi? Demak, pastki mana pastki chizmaga keladigan bo'lsam, uni tepa tomondan oraliq qurilmalarni uzunlarini tepa tomondan planda ko'rinishlari ko'rsatilgan. Agarda oraliq qurilmalar katta oraliqlarni yopadigan bo'lsa, bunda bizni rom simo bosh firmalardan, ya'ni bosh firma elementlaridan tashkil topar ekan. Bu pastki chizmada tormoz romlarining sxemalari ko'rsatilgan, o'rtadagi ko'rinishi, panelda o'rtadan ko'rinishi ko'rsatilgan va bu yerda 5-chi va 6-chi pozitsiyalarga qaraydigan bo'lsangiz, agarda poyezd oraliq qurilma ustida yukdan ketayotgan bo'lsa va bu yerda tormozlanish ro'y beradigan holatda firmaga umumiy konstruksiyaga katta bir talafot yoki bir shikast yetmasligi uchun konstruksiyani zo'riqishlarini birmuncha yaxshi qabul qilish uchun qo'shimcha tormoz romi va qo'shimcha rombikka o'xshagan kash shakli qo'yilar ekan. Demak, bu qismi hozirchalik tugadi. Demak, keyingi qismga o'tamiz. Qurilish konstruksiyalari, bino inshootlari, shu jumladan ko'prik transport inshootlarini loyihalash va hisoblash uchun hozirgi kunda avtomatlashtirilgan tizimlar ishlatilib kelinmoqda. Avtomatlashtirilgan tizimlar buni 30-40 yildan beri ishlatilib kelmoqda. Bularni misol qilib Sat, Nastran, biznes hozirgi kunda juda ham rivojlanyapti yoki aytaylik statistik programmalar dasturlarini aytishimiz mumkin. Ushbu dasturlardan foydalangan holda biz ko'prik konstruksiyalarini, transport inshootlarini konstruksiyalarini birmuncha qo'lda hisob kitob qilishdan ko'ra buni avtomatlashtirilgan tizimda hisob kitob qilish birmuncha qulaylik va vaqtni iqtisod qilishga ham olib keladi va bundan tashqari bu hisob kitob natijalari qo'lda qilingan hisob kitob natijalari bilan buni solishtiramiz va bu yerda agarda biz konstruksiyaga elementlarni to'g'ri kirita olsak, ularga to'g'ri sechenya bera olsak, ularga to'g'ri nastroyka bera olsak, agar har bir parametrni to'g'ri qo'llay olsak, bu qo'lda qilingan rasyotdan birmuncha samaradorligini oshiradi, ya'ni konstruksiyani hisob kitobini. Hozirgi kunda birmuncha hozir aytib o'tganimdek programmalar bo'lishiga qaramasdan 2000-2005 yillar atrofida bizga Lira programmasi kirib keldi. Endi hozirgi 2015 yildan keyin Bidis bilan statistik
2018-2020 yılı orası kırık gelmekte. Lekin bizdeki 10-15 yıldan beri işletiyorken bizden lohalaş institutlarımız işletiyorken programı yani bizden ŞMK, KMK meyor talepleri gibi bizden arkitektura kuruluş meyor kuruluşları gibi asaslanıyor ve bundan jorilashtirilgan bir tizim bu lira tizimidir. Shuning uchun bu yerda bizning loyihalash institutlarimiz lira tizimidan keng foydalanib kelishadi. Hozir shu tizimda sizlar bilan metal ko'prikni loyihalashini ko'rib o'tamiz. Birinchi bosqich endi bu yerda biz lira programmasida hozir demak zadacha, ya'ni vazifa beramiz, vazifaga biz nom beramiz. Demek metallikski most deb nomlaymiz. Demek yozildi metallikski most deb. Bu yerda prizing skema degan tushuncha bor, mavjud. Bu yerda prizing skemani ochadigan bo'lsak, 1-2 stepeni svobody uzli, 2-3 stepeni yana 3-chi, 4-chi va 5-chi pozitsiyalarda har xil stepen, ya'ni bunu statik aniq ve statik noaniq tizimda mavjud. Qurilish mexanikasida ushbu statik noaniq ve statik aniq tizimlarda bizga hozir biz qaysi biridan foydalanishimiz qulay bo'ladi degan savol kelib chiqadi. Agarda bizning konstruksiyamiz fazoviy konstruksiya, pространственный konstruksiya bo'ladigan bo'lsa, bu yerda biz 3 ta o'qdan foydalanishimiz kerak bo'ladi va 3 ta o'qda 3 ta tomondan ya'ni uch momentlar hosil bo'ladi. Ya'ni MX, MY, MZ momentlari hosil bo'ladi. Ya'ni bitta tugunda qanaqa tugun bo'lishidan qat'iy nazar, bitta tugunda o'zi oltita erkinlik darajasi bo'ladi. Birinchisiga misol tariqasida aytadigan bo'lsam, divers stepeni svobody bo'lsa, bitta uzilda, ya'ni bitta tugunda, firmani tuguni deb aytadigan bo'lsak, yoki kalonlarni tuguni o'tdi ikkita erkinlik darajasiga ega ekan. Ya'ni XZ bo'yicha permissioniyani ya'ni siljishi bo'lishi mumkin ekan. Yoki siljishi yopib qo'yishi mumkin. X bilan Z o'qda Y2 siljishi anaqa siljish Y bo'yicha bo'lishi mumkin, XZ o'qim bo'yicha siljishi yopib qo'yishi mumkin. Bundan tashqari mana 2-chi, 3-chi, 4-chi pozitsiyalardagi berilganlar ham boshqa bir inshootlarga, masalan aytaylik, bir agar ikkita o'qdagi firmaga ishlatsak bo'ladi yoki bir fundamentlarga ishlatsak bo'ladi. Endi hozir biz gapimizni qisqaroq qilgan holda shifti benefit bo'lib tanlayapmiz. I okay bosdik. Bosilgandan keyin oq ekran paydo bo'ldi. Demak, xuddi portda kabi, xuddi bir AutoCAD tizimlarida kabi, bu yerda ham modelga o'xshagan bizning sistemaga, ya'ni bir modelga, ko'rinishiga bir tizimni ko'ramiz. Bu tizimda tepa tomonda lirani ya'ni panel instrumentov deymiz, panel instrumentlarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda konstruksiyani yasashimiz uchun uni bir parametrlar kiritishimiz uchun, uni tekshirishimiz uchun, analiz qilishimiz, tahlil qilishimiz yoki temir beton konstruksiya, metal konstruksiya bo'lishida ularga armatura berishda yoki stalni po'lat assortamentini tanlashda kerak bo'ladigan parametrlar oknosi tepada joylashgan va pastki qismda ham bizga kerak bo'ladigan parametrlar oknosi joylashgan ekan. Demak, ana endi ishi bitta aytaylik, bugungi hozirgi darsimizda oraliq qurilmani bir 10 metrli metal oraliq qurilmani loyihalaymiz, ya'ni konstruksiyalaymiz. Bu yerda bitta oraligini konstruksiyalash uchun buni biz bir chekkadan, ya'ni chap tomondan yoki o'ng tomondan uzillardan boshlash yo'li bilan boshlab kelamiz. Demak, bu yerda ham uzillarda ko'rib turibsiz, agar dabavit uzil degan parametrlar bu yerda ko'rsatilgan. Bu parametrlarni ham mana shu bitta dabavit uzunlik o'zida ko'rib turganingizdek 6 xil yo'l bilan bitta anaqani uzunlik, demak, sazat, ya'ni yaratish mumkin ekan. Bu yerda
koordinata usuli yoki setevoy usul yoki agar dumaloq shaklda tuba yoki bir tunnel elementini quriyotgan bo'lsak, bu yerda pokružnosti ko'ryapsizlar buni yoki agar biz arkali most qurayotgan bo'lsak, full mulli vod bilan kiritishimiz ham mumkin ekan. Sizga hozirgi vaqtda, hozirgi darsimizda koordinata usuli bilan qurish, to'g'ri burchaklar asosida qurish asosda qurar ekanmiz, demak bizga koordinat kerak bo'ladi. Koordinata usuli ustida ko'rib turganingizdek, x, y, z bo'yicha koordinatalar berilyapti. Va bu yerda hammasini ko'rib turganingizdek, nollar bo'ldi. Nollarni agar biz ko'prikni bir chekkasida oladigan bo'lsak, bir chekkasi deb, uni bir reper geodezi tarmoqlarida biz o'shani reper tochkasi deb aytadigan bo'lsak, bu reper tochkasini biz bir chekkaga bog'lab olamiz va o'rtada bizda bir reper tochkamiz paydo bo'ldi. Shu reper tochkani birinchi uzunligini aniqlash va buni ko'rsatish uchun pastki tomonda flag rysovanie degan tugmamiz bor. Shu tugmani bosamiz. Flag rysovanie tugmamizni ko'rmasam shu ko'rinyapti. Og'zim eshitilmadi. Alo. Arifjon seni ko'ryapman o'tiribsiz. Sizlar ko'rinmaysizlar lekin. Biz ko'ryapmiz sizni. Kamera yo'q. Bu yerda mana uzunlar. Men o'rtaga olib kelib olaman, men tugmamni chekkadagi. Ko'ryapsizlar, mana uzil tugmasini bosdim. Uzil tugmasida bir degan yozuv paydo bo'ldi. Okay bosildi va birinchi uzilimizni yaratdik. Keyin buni biz buni o'chiramiz-da, endi har mana shu uzilni biz atmetka qilishimiz kerak, ya'ni belgilashimiz kerak. Belgilashim Ctrl A tugmasini bossak ham bo'ladi yoki pastdagi atmetka uzilni bossak bo'ladi. Demak, buni belgilaganimizdan keyin kopirovich tugmasini bosamiz. Kopirovich tugmasida x o'qi bo'yicha ko'rib turibsiz, bu yerda global o'x berilgan, ya'ni o'q berilgan x, y, z o'qlari x o'qi bo'yicha 110 metrli fermani yasashimiz kerak ekan. Buni qurishdan oldin biz bu fermani elementlarini chizmada ko'rib olamiz. Mana demak, me'yor talablarda ayrim metal kitob metal ko'priklar bo'yicha, fermalik ko'priklar bo'yicha kitoblarda bir me'yoriy hujjatlarda ko'rsatilgan 33 metrdan boshlab 110 metrgacha va 110 metrdan boshlab 149 metrgacha shunday fermalik skvozno fermalik ko'priklar, ya'ni oraliq qurilmalar mavjud bo'lar ekan. Ularni tipovi oraliqlari 33 44 metr 55 metr, 66, 77, 88 va 110 metrli oraliq qurilmalar mavjud bo'lar ekan. Bundan tashqari 121, 149 metrli oraliq qurilmalar ham mavjud. Bu yerda ko'rib turganingizdek, firma elementlari darsimizni boshida aytib o'tdik. Bu yerda firmamiz umumiy 110 metr, uning balandligi agar 110 metr bo'ladigan bo'lsa 15 metrni tashkil qilar ekan. Va uning ya'ni firmalar orasidagi bosh firmalar orasidagi masofa 5-8 metrni tashkil qilar ekan. Demak, ikkita bosh firmadan iborat firmamiz va unga tegishli bo'lgan holda firma elementlari, oraliq qurilma elementlarini, svyazlarini va firmalarni og'irliklari ushbu jadvalda ko'rsatib o'tilgan. Ko'rib turganingizdek, firmamiz 110 metrli bitta firma 546 tonnani tashkil qilar ekan. Ko'rdinglar? Demak, har bitta ko'rmadinglar? Yo'q. Ikkita izli bo'lgandachi? Ikkita izli bo'lganda uni ham rasmi mavjud edi. Hozir ko'ramiz ikkita izlilarni.
İkide izli bo'lganda 9-6 metr tashkil qiladi. 9-6 metr. 5-8 metr bir izli temir yo'lladi. Fermalar orasidagi masofa. Agar 2 izli bo'ladigan bo'lsa 9-6 metrni tashkil qiladi. Tushunarli? Uzunligi qovuradi. Uzunligi qovuradi, uni faqatgina yon tomondagi, demak, ikkita bosh fermani o'qlari orasidagi masofa, ko'ndalang o'qlar orasidagi masofa 9-6 metrni tashkil qiladi. Hozir bu tarafini topishga harakat qilib ko'ramanmi? Tushundinglar-ku, to'g'rimi? Mana ikkita agar bosh ferma deydigan bo'lsam, agar ko'ndalang, mana ko'prikka sxemasini ko'ryapsizmi? Bosh fermani agar bu yerda bitta o'q bo'lsa, ikkinchi tarafda bitta ikkinchi o'q bo'ladi. Shu ikkining orasidagi masofa tushuniladi. Ko'ndalang masofa. Tushunarli-ya? Hali rasm. Agarda bosh fermani, agar poyiz o'tadigan bizi chegara gabarit deydigan bo'lsa, shu poyiz o'tadigan gabariti 3-chi pozitsiyada ko'rsatilgan. Ko'rsatilib, u chiqmadi. Mana umumiy, mana bosh ferma deydigan bo'lsam, ikkita bosh ferma, ikkita stoykaning, ya'ni bosh fermani o'qini orasidagi masofa haqida gap ketyapti. Har xil bosh fermalar bo'lar ekan, bu rasmlardan ham ko'rishimiz mumkin. Agarda oraliq qurilmalarimiz 110 metrdan oshib bo'ladigan bo'lsa, bunaqa rombli fermalar ishlatilar ekan. Bulari poligonal yoki trapetsiyasimon bo'lgan fermalarni turiga kiradi. Firma elementlariga qaytaylik. Bu yerda agar D masofani ko'ryapsizlar. D masofani biz panel deymiz. Har bitta panel 110 metrlik ko'prikladi, 11 metrni tashkil qiladi. 10 ta paneldan iborat bo'lar ekan. 11 kara 10 110 metr. Buni balandligi 15 metr. Va uni orasidagi masofa mana bu yerga 508 metr ekan. Ana hozir aytib o'tilgan fermani konstruksiyasini yodingizda qolgan bo'lsa, biz hozir masofani konstruksiyani yaratamiz. Mana agarda misol uchun 33 metrdan 66 metrgacha bo'lgan oraliqlarda panellarning orasidagi masofa 5.5 ni tashkil qilishi ushbu jadvaldan ham ko'rib turibdi. To'g'rimi? Mana 33 metrdan 6 kara 5.5. 88 metrdan bo'lsa 77 metrni ko'ryapsizlar, 6 kara 11, 8 kara 11 va 8 kara 11 ni 110 metrlarda ko'ryapsizlar. Demak, panellar orasidagi masofa 11 metrga 11 metr bo'lar ekan. Demak, hozir Lira dasturiga qaytamiz va ushbu o'qi orqali 11 metrni beramiz. Mana 11 metr berildi. Ikkinchi o'q, ya'ni ikkinchi tugun olindi. Endi bizda bu yerda orqaga qaytamiz edi. 11 metrni oxirgacha bitta ish. Mana firmani pastki elementlari, pastki bog'lamlarini, tegidagi tugunlarni yasab chiqdik. Va tepadagi bog'lamlarni yasashimiz kerak bo'ladi. Tepadagi bog'lamlarni yasash uchun biz pastdagi 3-dan 11-gacha bo'lgan pozitsiya tugunlarini belgilab, bu narsani Z o'qi bo'yicha o'chiramiz, kopirovat qilamiz. Demak, 15 metr edi fermamizni balandligi. Shu tugmasini bosdik. Mana demak, endi biz bu yerda
Tabavit element tugmasi kerak bo'ladi. Tabavit elementi demak, ikkita tugunni birlashtiradigan stirjingga biz element deb nomlaymiz. Va birinchi stirjingdan boshlab to'g'ri oxirgi gorizontal yotgan stirjing tugunga boramiz va pastki biz bog'lamlarni yasab chiqdik. Tepadagi poyezdni ham yasayapmiz va hozir raskos deb nomlangan elementlarimizni yasab chiqamiz. Demak, hozir biz hozir raskoslarni yasab chiqamiz. Yuqorida aytib o'tilgandek, raskos elementlari gorizontal o'qqa nisbatan 40-50 gradus burchak gradus ostida konstruksiyalanadi. Endi bitta ustunlarimizni, ya'ni fermamizni ustunlari yoki osmalari deb nomlaymiz. Osma yoki ustunlarni belgilab chiqyapmiz. Demak, ferma elementimizni, bosh ferma elementlarini biz belgilab chiqdik. Va ushbu ferma elementini Ctrl A tugmasini bosish orqali hammasini belgiladik. Barcha elementlarni va barcha uzillarni belgiladik. Va belgilagandan so'ng copyright elementini bosib, tugmasini bosib, y o'qi bo'yicha 5.8 metr, demak, buni y o'qiga siljitamiz. Ikkinchi ferma elementini. Ferma elementlarni endi o'z navbatda yana tabavit element tugmasini bosib, qo'shimcha, ya'ni ko'ndalang to'sinlar va yuqoridagi ko'ndalang to'sinlar va pastdagi ko'ndalang to'sinlar bilan ferma elementlarini bog'lab chiqar ekanmiz. Pastki elementlarni ham bog'lab chiqamiz. Endi fermani yana bir element qoldi. Bu element bog'lovchilar deb ataymiz. Bularni biz asosan ko'prik sozlikda ugulliklardan, ya'ni burchak elementlaridan tashkil topgan ugulliklardan yasab chiqsak, ularni konstruksiyalasak maqsadga muvofiq hisoblanadi. Videoyla pasaytir qo'yil ovozim. Video. Eshitaman. Endi buni hozir men bittalab chizib chiqaman, lekin buni copyright elementi bilan bittada hammasini copyright qilib yuborsa bo'ladi. O'zingizlar bilan copyright qilish kerakmi? Endi ikkita mana shu ferma elementini agarda belgilab oladigan bo'lsam, bu yerda menda отмена выделения degan narsa bor, qizil elementlarni отмена выделения qiladi. Oldingi endi agarda bittada copyright qilib ketishim kerak bo'lsa, yana men
Yetkili men tutugmasini bosaman-da. Bostirib, kerakli bo'lgan elementni bosib, shuni qaysi o'qqa necha martadan 11 metrdan 10 marta yoki 9 marta bossam, okay deb bossam, shunda buni elementni bittadan olishim kerak. Hozir men bir talab chiqdim-da bu narsa. Vaqtim ketdi. Tushunarli-ya? Endi bizani menimcha firmani, to'sirli firmani elementlarni har birini yasab bo'ldik. Bu yerda bizda hozir ya'ni ko'ndalang to'sinlar yasaldi. Endi bo'ylama to'sinni yasash qoldi. Bo'ylama to'sinni yasashda bizi har bir ko'ndalang to'sinni yasab chiqishimizga to'g'ri keladi. Har bir ko'ndalang to'sinni birlashtirib, ya'ni ko'rinishda bog'lab chiqishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni belgilab chiqishimizga to'g'ri keladi. Boshqa pozitsiyaga o'tib olaman. Bu pozitsiyadan ishlash oson bo'lgani uchun ko'ndalang to'sinlarni belgilab. Ko'ndalang to'sinlar belgilandi. Oldingi pozitsiyamga qaytaman. Ko'rib turganingiz ko'ndalang to'sinlar belgilandi. Va dabavit element tugmasini bosaman. Dabavit element tugmasida 5-chi qatordagi tugmani bosaman va bu yerda razdelit na n равных частей deb yozilgan 3 ta qismga bo'laman. Nimaga 3 ta qismga? Chunki o'rtada 2 ta men to'chka yasashim kerak, ya'ni 2 ta to'chka bu bo'ylama to'sinni o'qib bo'ladi. Bo'ylama to'sinni o'qib yasaldi va bo'ylama to'sin shu o'qlar asosida shu uzunlar asosida x o'qi bo'yicha bog'lab chiqaman va biz ko'ndalang bo'ylama to'sinni umumiy ko'rinishini sizlar bilan yasab oldik. Endi buni to'g'ri yasaganimizni bilishimiz uchun yana atmetka element tugmasini bosaman-da har bitta elementni ko'rib chiqaman. Ko'rib turganingizdek, elementlar alohida-alohida belgilanyapti. Boshdan oxirgacha bitta olmadida har bittasini bitta to'chkadan ikkinchi uzilgacha alohida-alohida belgilayapti. Buni ham atmetka qilaman. Endi ko'prigimizni ikki chetki tomondan oraliq tayanch bo'ladimi yoki agar bir oraliqlik bo'ladigan bo'lsa chetki tayanch bo'ladimi? Buni biz asosan tayanchga demak birlashtirishimiz kerak, o'tkazishimiz kerak. Tayanchga birlashtirish uchun ko'prik oldida sizlarga ma'lum tayanch qismlarga o'rnatiladi. Demak, bunday ko'priklarda, to'sinli fermali ko'priklarda sektorli tayanch qismlar qo'llaniladi. Odatda bu sektorli tayanch qismlarni Lira programmasi biz hosila bilan belgilab chiqamiz. Va yana ko'prigimizni pozitsiyasini o'zgartiramiz-da uzunlikni olamiz. Uzunlikni belgiladim. Deb bu yerda tepa tomonda связ degan tugma mavjud va связ tugmasini x, y, z bo'yicha, demak, 3 ta o'q bo'yicha ko'prigimizni oraliq qurilmasi tayanch qismidan, ya'ni oraliq tayanch ustidan siljib ketmasligini 3 ta o'qda ta'minlaydigan demak, qo'zg'almas va qo'zg'aluvchan tayanchlar mavjud. Qo'zg'almas tayanchni men chap tomonga tayanchga qo'ydim. Va okey tugmasi. Tomondagi tayanchni belgilaydi. Bu yerda ham y, z tugmasini bosib, x bo'yicha bu narsani, ya'ni yo'nalishni x bo'yicha siljishga yo'l qo'yish uchun ochib qo'ydim. Ya'ni bu yerda o'ng tarafda qo'zg'aluvchan tayanch qismidan iborat bo'lar ekan. Okay. Mana biz belgilab oldik. Ko'prigimizni bu darsimizda hozir yakunlanyapti va keyingi darsimizda biz ko'prik konstruksiyamizni
har bir bosh firma elementlariga va firmaning boshqa elementlariga, ya'ni kesimlarga ajratamiz va ushbu kesimlarni biz ya'ni geometrik razmerlar berib chiqamiz va keyingi darsda sizlar bilan bunga oraliq doimiy va vaqtinchalik yuklar bilan yuklash prinsiplarini o'rganamiz va ko'rib chiqamiz. Rahmat. E'tiboringiz